Ikki xona, uch xona qilingan kvartiramizni e'tiborlaringizga havola etaman. Bu xonadonimizni ko'rib turganingizdek kattagina zali. Zalimizda esa oshxona balkonga chiqqan. Oshxonamizda esa bolalar uchun yotoqxona qilingan. Keyingi xonamiz kattalar yotoqxonasi. Tualet, hammomimiz kirib kelaverishda joylashgan, bular alohida. Bu kvartiramiz sizlarga ma'qul keldimi? Agar ma'qul kelgan bo'lsa, pastda qoldirilgan telefon raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yaxshi kunda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.